surxondaryo viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi ulug'bek qosimov termiz shahridagi obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari bilan tanishdi shahar sektorlari rahbarlari obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari bilan bo'lgan uchrashuvda sohadagi mavjud muammolar tilga olindi maxsus texnikalarning joriy holati ko'zdan kechirildi shuningdek mutasaddilarga bir kun muddatda soha xodimlarining barchasini bir xildagi maxsus qishki kiyimlar bilan ta'minlash vazifasini yukladi darhaqiqat obodonlashtirish sohasi xodimlarining mashaqqatli mehnati sabab mahallalar ko'chalar va xiyobonlar obod va ko'rkam obodlik bor joyda fayzu baraka kishilar kayfiyatida esa ko'tarinkilik bo'ladi tadbirda ham ayni jihatlar ta'kidlandi shuningdek mutasaddi rahbarlar hamda tuman shahar hokimliklariga obodonlashtirish sohasi ishchi xodimlari uchun yangi yil bayrami sovg'alarini tashkil etish bo'yicha ko'rsatma berildi ish vaqti boshlanishidan oldin viloyat hokimimiz biz bilan uchrashib bizga yangi yil oldi sovg'alar ya'ni qishki kiyimlarni berishni va'da qildilar biz bundan xursandmiz g'ayrat bilan ishlaymiz shundan so'ng viloyat hokimi yo'llar infratuzilmasi bilan tanishib bu borada kamchiliklar ko'pligini qurilish ishlari oxiriga yetkazilmaganligini bu esa o'z navbatida aholi kayfiyatiga ta'sir qilib ularning haqli e'tiroziga sabab bo'lishini ta'kidladi o'rganish davomida soha mas'ullaridan mavjud muammolar yuzasidan hisobot olinib ularni bartaraf etish bo'yicha chora tadbirlar belgilab berildi